Bugun sizlarga patdek yengil, bulutdek yumshoq bulochka retseptini beraman. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Idishga iliq suv, droji, shakarni solib aralashtirib olamiz. Undan so'ng tuxumni solamiz. Oliy navli makis unini tuz bilan aralashtirib solib, xamir qorishi boshlaymiz. Oxirida sariyog' solib yedirib yuboramiz va 10 minut ishlov beramiz. Xamirni 1 soatga iliq joyga oshishga qo'yamiz. Ungacha nachinka tayyorlab olamiz. Nachinkaga tvorog, shakar, tuxum sarig'i, kraxmal va ozgina qaymoq kerak bo'ladi. Oshgan xamirdan 10 ta zuvali yasab, ustiga salafan yopib 15-20 daqiqa tindiramiz. Tingan zuvalilarni o'rtasini stakan yordamida bosib, tvorojniy massamizdan solamiz va ustiga xohishga ko'ra kraxmalga aralashgan olcha, golubika, malina terib chiqsa bo'ladi. Ustidan esa kroshka sepamiz. Kroshkani retseptda yozib qoldiramiz. 180 daraja qizigan duxovkada tepa-past rejimda 30-35 minut pishirib olamiz. Qarabsizlarki, sochniy, yumshoqqina mazali tvorojniy bulochkalarimiz tayyor. Video yoqqan bo'lsa, bitta yurakcha qoldiring.